Bu dunyoni tark etishingizdan oldin mana bu 15 ta joyga borishingiz kerak. 1. New Yorkdagi Rojdestvoga, 2. Yaponiyadagi gilos gullashi mavsumiga, 3. Fransiyadagi Riviera Sido yoz fasliga, 4. Shotlandiyaning Edinburg shahridagi kuz fasliga, 5. Shveysariyaning Alp tog'larida qish fasliga, 6. Islandiyaning kitlarini kuzatishga, 7. Norvegiyada shimoliy yog'duni ko'rishga, 8. Braziliyaning Rio de Janeiro shahridagi karnavalga, 9. Balidagi plyajlarda quyosh botishiga, 10. Keniyadagi safariga, 11. Niderlandiyadagi lolalar dalasiga, 12. Bangkokdagi suzuvchilar bozorlariga, 13. Sahara cho'lidagi sarguzashtlar sayohatiga, 14. Maldiv orollarining sohillariga va nihoyat 15. albatta Buyuk Xitoy devoriga. Shu o'rinda bitta gapni eslab qoling. Dunyo bu kitobdir. Sayohat qilmagan odam faqat bir betini o'qiydi. O'zingizga maqsad qo'ying. Ushbu joylarning barchasini o'z ko'zingiz bilan ko'rishga. Agar shunday maqsad qilgan bo'lsangiz, kommentariyada bitta 100 raqam emojisini qoldirib